Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar, O'zbekiston tarixi telekanalida Evrika intellektual shousining navbatdagi soni efirda. Ko'rsatuvimizning bugungi sonida Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti talabalari ishtirok etishadi. Ular orasidan kim g'olib bo'lishni bilishni istaysizmi? Unda biz bilan qoling. Demak, boshlaymiz. Dastavval bugungi ishtirokchilarimiz bilan tanishib olamiz, ularni studiyaga taklif etamiz. Birinchi ishtirokchimiz Xurshid Rustamov. Ikkinchi raqamli ishtirokchimiz Dilshodbek Lapasov. Uchinchi ishtirokchimiz Kumushbibi Karimova. To'rtinchi ishtirokchimizni ham studiyaga chorlab qolamiz, Javohir Yoqubov. Bilimdonlarimiz safi to'liq bo'lishi uchun men 5-chi ishtirokchini ham taklif etaman. Marhamat, Zafarbek Masharipov. Mana muhtaram teletomoshabinlar, bugungi ishtirokchilarimiz bilan tanishib oldik. Hurmatli bilimdonlar, sizni Evrika intellektual shousi studiyasida ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Albatta, bilimlarni sinash uchun bugun studiyamizda sizni ko'rib turibmiz. Bilimlarni sinash uchun kelganingiz aniq. Bugun kimdir g'olib bo'ladi. Aslida maqsadli g'oliblik emas, bilimlarni sinovdan o'tkazish xolos. Shuning uchun ham bizda hech qachon mag'lublar bo'lmaydi degan tamoyil bor. Keling, men sizga shartlarni tanishtirib o'taman. Bizda 3 raunddan iborat bahs bo'ladi va ushbu bahsning birinchi raundida bilimlaringiz quiz test orqali sinovdan o'tkaziladi. Ikkinchi raundda esa tarixning turli sohalari, turli davrlari, yo'nalishlariga oid savollar beriladi va bu savollarni siz eshitib javob berishingiz mumkin, qo'shimcha imkoniyatlardan foydalangan holda va shunga ko'ra ball jamg'arib borasiz. Uchinchi raundda esa surat topish bor. Ya'ni monitordan foydalangan holda suratga izoh beramiz. Maksimal ball 50 ball. Kim qancha to'play oladi, buni vaqt ko'rsatadi. Barchangizga omad tilayman va boshladik. Evrika intellektual shousda 1-raund. Hurmatli bilimdonlar, quiz test nima ekanligini barchangiz yaxshi bilasiz, ayniqsa so'nggi paytlarda ijtimoiy tarmoqlarda bu sinov usuli juda ham ommalashdi, ammo bizdagi quiz test birozgina siz bajargan quiz testlardan farq qiladi, ya'ni bizda savollar emas, balki tarixiy ma'lumotlar taqdim etiladi. Siz mana shu ma'lumotlarga to'g'ri yoki xato deb javob berishingiz kerak, ya'ni munosabat bildirishingiz kerak. To'g'ri bo'lsa ha, noto'g'ri bo'lsa yo'q. Barchangizning Telegram akkauntingiz ko'rsatuvimizning Telegram guruhiga ulangan. Marhamat, telefonlarni qo'lga oling va quiz testni boshlaymiz. Eslatib o'taman, har bir to'g'ri munosabat 2 balldan baholanadi, ya'ni 1-raundda siz 20 ball to'plashingiz mumkin. Bizni kuzatayotgan muhtaram muxlislarimiz orasida ham albatta savollarga javob berishni istovchilar bo'lsa kerak. Marhamat, siz ham o'z bilimlaringizni sinab ko'rishingiz mumkin. Boshladik. 1-ma'lumot: 705-yilda Qutayba ibn Muslim boshchiligidagi arab qo'shinlari tomonidan Buxoro shahri egallangan. Bu ma'lumot to'g'ri bo'lsa, ha deb munosabat bildiring, aks holda yo'q. Keyingi ma'lumot: menga tayanch nuqtasini topib bering, yerni o'z o'qi atrofidan chiqarib yuboraman. Ushbu so'zlar Yunon faylasufi Platonga tegishli. Platon, biz Aflotun deb ham bilamiz, albatta bu faylasufni. U shu so'zlarni aytganmi yoki boshqa faylasuf aytganmi? Buni aniqlashtirasiz. 1825-yilda O'rta Osiyoga kelgan Murkford Ost India kompaniyasining vakili edi. 19-asr oxirlarida Xiva xonligidagi yerlarning asosiy qismi xon va uning amaldorlariga tegishli bo'lgan. Vasco da Gama ekspeditsiyasining Hindistonga yetib kelishida arab dengizchisi Ahmad ibn Majid yordam bergan. Albatta, Vasco da Gama tadqiqotlarini tomoshabinlarimiz orasida ham biladiganlar ko'pchilikni tashkil etadi.
devam etmemiz. 6. asırda Xitoyda yagona pul, yani sian joriy etilgan. Yagona pul. Shajaray Turk asarining 10-chi bobi Xiva xonligining 1512-1663 yillardagi ijtimoiy siyosiy tarixiga bag'ishlangan qo'shimcha sifatida aytishimiz mumkin Shajaray Turk asarining muallifi Abul G'oziy Bahodirxon hisoblanadi. 1917 yilda tashkil etilgan Turkiston muxtoriyati hukumati 9 kishidan iborat edi. Ya'ni 9 ta hukumat a'zosi bo'lgan. Hami yoki yo'qmi buni endi siz bizga aytasiz. 1924 yilning yanvar oyida Leboristlar partiyasi Buyuk Britaniya tarixida birinchi marta hukumat tepasiga kelishgan. So'nggi ma'lumot, Mironshoh tomonidan zarb ettirilgan tangalar xalq orasida Flusi Adliya nomini olgan. Flusi Adliya. Mana muhtaram bilimdonlar, bizda quiz test yakunlandi. Natijalarni esa o'zingiz ko'rib turibsiz. Bizni kuzatayotgan muxlislarimiz orasida esa savol tug'ilishi mumkin. Kim qanday natija ko'rsatibdi? Men hozir e'lon qilib o'taman. Birinchi o'rinni Javohir Yoqubov egalladilar. Ular 9 ta to'g'ri munosabat bildiribdilar. Bu degani 18 ball. Kumushbibi Karimova ham 9 ta to'g'ri javob berganlar, ammo Kumushbibi salgina ko'proq vaqt sarflagansiz. Quiz test qoidasini yaxshi bilasiz, ha? Ya'ni bu yerda vaqt ham inobatga olinadi. Dilshodbek Lapasov 8 ta to'g'ri javob 60 soniyada. 4-chi o'rinda Xurshid Rustamov 1 daqiqa yu 22 soniyada ular ham 8 ta to'g'ri javob berganlar. 5-chi o'rinda esa 7 ta to'g'ri munosabat bildirgan Zafarbek Masharipov boryaptilar. Ular 1 daqiqa yu 29 soniya vaqt sarflaganlar. Mana 1-chi raund o'z poyoniga yetdi va bu yerda 1-chi o'rinni egallagan ishtirokchi 18 ball, so'nggi o'rindagi ishtirokchi 14 ball to'plagan. Tafovut u qadar katta emas. Sportchilar tili bilan aytganda, bu raund siz uchun chigal yozdi, mashqlari bo'ldi xolos. 2-chi raundda esa asosiy savollarga o'tamiz. Sizga omad tilayman. Qadrli tele tomoshabinlar, Evrika intellektual shousining bugungi sonida Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti talabalari ishtirok etishyapti. Bizda 2-chi raund. Aziz bilimdonlar, 2-chi raundga yetib keldik. 2-chi raunddagi qoidalarni sizga eslatib o'taman. Bizda 10 ta savol bor. Mana shu 10 ta savolga navbati bilan javob berasiz. Xo'sh, navbat qanday shakllantiriladi? 1-chi raund natijasiga ko'ra. Ya'ni 1-chi o'rinni olgan ishtirokchi 1-chi bo'lib savolga javob beradilar va ular raqam tanlash imkoniyatiga egalar. 10 ta savoldan istalgan birini tanlashingiz mumkin. Savolni eshitganingizdan keyin agar javobini bilsangiz, marhamat javob bering va 10 ballni qo'lga kiriting. Faqatgina to'g'ri javob. Agarda ikkilansangiz, bizdagi qo'shimcha imkoniyatlardan foydalaning. Ular qanday imkoniyatlar? 30 soniya o'ylab ko'rish imkoniyati, do'stimga qo'ng'iroq imkoniyati va albatta javob variantlari imkoniyati, ya'ni test ko'rinishidagi imkoniyat. Agar siz mana shu imkoniyatlardan bittasidan foydalanib to'g'ri javob bersangiz, sizga endi to'g'ri javob uchun 10 ball emas, 8 ball beriladi. Agarda ikkita imkoniyatdan foydalansangiz, unda 6 ball, ya'ni 4 ball olib tashlanadi. Tavakkal qilib, xato qilib ball ola olmagandan ko'ra, har uchala imkoniyatdan maksimal foydalangan ham ma'qul. Hech bo'lmaganda 4 ball olasiz. Barchasi sizning qaroringizga bog'liq bo'ladi. Ya'ni bu yerda bilim, zukkolik, tajriba bilan birgalikda vaziyatga to'g'ri yondashuv ham muhim hisoblanadi. Men endi 1-chi o'rinda borayotgan bilimdonimizga yuzlanaman, Javohir Yoqubov. Javohir, 1-chi o'rinda boryapsiz, lekin bu degani hali mustahkam 1-chi o'rin degani emas. Sizni ta'qib qilib kelayotganlar istalgan paytda sizdan o'tib ketishlari mumkin. Shunday ekan, marhamat. Birinchi raqam. Birinchi raqamda mana shunday savol bor ekan. Savol matnini diqqat bilan eshiting. Rossiya imperiyasi tomonidan tuzilgan Kaspiyorti viloyatining markazi qaysi shahar edi? To'g'ridan to'g'ri javob bera olsangiz, agar javobning to'g'riligiga ishonchingiz komil bo'lsa, eshitamiz.
Petro Aleksandrovsk. Petro Aleksandrovsk. Shunday mi? Adashmayapsizmi? Yo'q, qarorim qat'iy desangiz, men qabul qilaman. Qat'iy. Qayerda joylashganini bilasizmi bu shaharni? Petro Aleksandrovsk. Hozirgi To'rtko'l shahri. Hozirgi To'rtko'l shahri. Shundaymi? Bu bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi tarkibidagi Qoraqalpog'iston Respublikasining tumanlaridan biri. Shundaymi? Agar men tushunayotgan To'rtko'l bo'ladigan bo'lsa, xuddi shunday bo'ladi. Petro Aleksandrovsk shahri. Kaspiy ortining markazi. Shu javobda qat'iysiz. Ha. Qabul qildik. Aniq javobga o'tamiz. Agar siz variantlarni olganingizda bizda 4 ta variant bor edi va mana shu variantlarni eshitib ko'rsangiz, balki fikringiz o'zgarardi. Marv shahri, Ko'ktepa shahri, Hazarasp shahri, Ashxobod shahri. Ular orasida 4 ko'l yo'q va keyinchalik Kaspiy ortining markazi bo'lgan 4 ko'l aynan o'sha Kaspiy orti viloyatining o'rnida bugungi kunda mavjud bo'lgan Turkmaniston Respublikasining ham poytaxti hisoblanadi. To'g'ri javob Ashxobod shahri edi. Afsuski, javobingiz to'g'ri bo'lmadi. Men shartning boshida aytgan edim. To'g'ri qaror qabul qilish kerak. Ya'ni ikkilansangiz mana shuncha imkoniyat bor. Foydalanish kerak deb. Nachora Kumush bibi, navbat sizga. Endi bal ololsangiz birinchi o'ringa chiqib olasiz. Marhamat. Qaysi raqam? 6. 6-chi raqamda ko'raylikchi qanday savol bor ekan. Bilasizmi? Juda ham oson deya olmayman-u, lekin juda ham ko'p quloqqa chalingan. Buni bilish uchun, ya'ni bu savolning javobini bilish uchun aynan tarixni o'qish ham shart emas-da. Bobur nomini bilasizmi? Bobur nomini bilasiz. Zahiriddin Muhammad Bobur yozgan. Savolni eshiting. Bobur nomida Shayboniyxonning ismi qanday shaklda tilga olingan? Bobur tomonidan tilga olingan demak, Bobur yozgan shunaqa qilib. Nima degani? Qanday shaklda Shayboniyxon, qanday shaklda ifodalangan? Javob bormi? Variant olaman. A variant Shoybek. B variant Shoyboqxon. C variant Shohbaxt. D variant Sheboniy. Variantlarni eshitdingiz. Menimcha hammasi tushunarli. Yoki takrorlab beraymi? Yana bitta takrorlaymizmi? Shoybek. A variantda B variant Shoyboqxon. C variant Shohbaxt. D variant Sheboniy. Qaysi biri to'g'ri? Qani endi? D variant olaman. D variant Sheboniy. Shayboniyxonning ismi Bobur nomida Sheboniy shaklida tilga olingan. Keltirilgan. Javob qat'iymi? To'g'risini ayting. Taxmin qilyapsizmi yoki qayerdadir o'qiganmisiz buni? Yoki Shayboniy va Sheboniy ismlari, deylik, nomlari salgina bir-biriga fonetik jihatdan yaqin bo'lganligi uchun aytyapsizmi buni? Yaqin bo'lgani uchun aytyapman. Yaqin bo'lgani uchun aytyapsiz. Shayboniyxon, Sheboniy deb atalgan Bobur nomida. O'zgartirmaysizmi javobni? Yo'q. Qabul qildik. Unda qabul qildik va to'g'ri javobga o'tamiz. Zahiriddin Muhammad Bobur qalamiga mansub va 1494-yildan 1529-yilgacha bo'lgan voqealar yoritilgan. O'z davrining, nafaqat o'z davrining, balki bugungi kunda ham deyarli barcha sohalar uchun asosiy qo'llanma bo'lgan, qo'llanma bo'la oladigan, bemalol aytishimiz mumkin ensiklopedik asar Boburnoma. Unda Shayboniyxon, bilasiz, aynan Shayboniyxonning ta'sir ko'rsatishi, hujumlari natijasida Zahiriddin Muhammad Bobur Mavaron nahridan chiqib ketishga majbur bo'ladi. Bobur Shayboniyxonni Boburnomada Sheboniy deb emas, Shoyboqxon deb atagan. Ya'ni mana shunday keltirgan, Shoyboqxon, Shayboniyxon. Afsuski, siz ham xatoga yo'l qo'yapsiz. Bu esa qolganlar uchun imkoniyat degani, xususan Dilshodbek Lapasov. Dilshodbek,
Ko'ryapsiz, o'zingizdan avval borayotgan ikkita bilimdon xato qildilar. Sizda birinchi o'ringa chiqib olish uchun imkoniyat bor. Bitta talab to'g'ri javob berishingiz kerak. Qaysi savol? 5-raqam. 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 Qani, ko'raylikchi. Rossiya imperiyasi qo'shinlari tomonidan Xo'jand shahri necha kun davomida qamal qilingan va o'qqa tutilgan? Xo'jand shahrini bilasizmi? Bugungi kunda Tojikiston Respublikasi hududida joylashgan shahar. O'z davrida Mo'g'ullar ushbu shaharni bir oy qamal qilishadi. Lekin Rossiya imperiyasi qo'shinlari necha kun qamal qilib o'qqa tutishgan Xo'jandni? Qo'ng'iroq qilish imkoniyatidan foydalanasiz. Labay? Qo'ng'iroq qilish imkoniyatidan. Qo'ng'iroq qilish imkoniyatidan foydalanasiz. Mayli, lekin kimga qo'ng'iroq qilasiz? Ustozimga. Ustozingizga. Marhamat. Ustozlar doim shogirdlar uchun ko'mak berishga tayyorlar. Eshitamiz. Alo. Alo, assalomu alaykum ustoz. Alo, assalomu alaykum. Men Lapas Tirshodbekman. Yo'q, lapas. Nomeringiz nima ekan lekin? Yaxshi, ustoz. Men Evrika ko'rsatuv dedim O'zbekiston tarix telekanalida. Aha. Qo'ng'iroq qilish imkoniyatidan foydalanayotgandim, shunga sizga telefon qilayotgandim. Rossiya imperiyasi tomonidan Xo'jand shahri qancha vaqt qamal qilingan degan savol tushdi. 2 kun. 2 kun? 2 kecha 2 kundir. 2 kecha. İki kecha 2 kundir. 3 kunmi? 2 kun. Aha. Xo'p, rahmat ustoz. Xo'p, mayli. Ustozingizni bergan javoblarni eshitdik. Tushunishim bo'yicha ular 3 kecha-yu 2 kunduz, ya'ni 2,5 sutka davomida demoqchilar. Va yana qaysi variantni taklif etdilar sizga? 2 kun dedi. 2 kun. Siz qanday xulosaga kelasiz? 2 kun degan variant. 2 kun degan variantni olasiz. Variantlar kerak emasmi? Ustozingizning fikrlariga qo'shilasiz, shunga ishonasiz. Qabul qildik. Aniq javobga o'tamiz. Ustozlarning yordami, ko'raylikchi, sizga bal olib kela oladimi yoki yo'qmi? Rossiya imperiyasi qo'shinlari tomonidan Xo'jand shahri necha kun davomida qamal qilingan va o'qqa tutilgan degan savolning javobi. Bizda variantlar bor edi. 3 kun, 4 kun, 7 kun va 2 kun degan variantlar bor edi. Variant siz uchun kerak bo'lmadi, ustozingiz uchun ham kerak bo'lmadi va to'g'ri javob bo'ldi. Haqiqatan ham 2 kun davomida qamal qilingan va o'qqa tutilgan bitta imkoniyatdan foydalangan holda bilimdonimiz Dilshodbek Lapasov 8 ballni qo'lga kiritdilar. Xurshid Rustamov. Xurshid, sizga navbat. Qaysi raqamni tanlaysiz? 10-raqamni tanlayman. 10-raqam. 10-raqamdagi savol qadimgi dunyo tarixi bilan bog'liq. Qadimgi mayalar davlatining poytaxti qaysi shahar bo'lgan? Savol juda oddiy. Bilasiz, qadimgi sivilizatsiyalar, inklar, mayalar, azteklar, bu yoqda Misr yoki qadimgi etrusklar deymizmi? Umuman, qadimgi sivilizatsiyalarning har birida markazlashgan shahar bo'lgan va u poytaxt bo'lgan. Xo'sh, mayalarda poytaxt qaysi shahar? Variant olish xohlayman. Variant olishni istaysiz. Variantlarni o'qib beraman. A variant Kusko shahri, B variant Chichen Itza shahri, C variant Tenochtitlan shahri, D variant Urubamba shahri. Kusko, Chichen Itza, Tenochtitlan, Urubamba. Meni javobim Chichen Itza shahri. Chichen Itza. Chichen Itza. Qayerda joylashganligini bilasizmi? Janubiy Markaziy Amerikada joylashgan, Yucatan orolida. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, bugungi kundagi Panama, keyin endi u yerda davlatlar ko'p, masalan, Meksikadan boshlanadigan bo'lsa, o'sha boshlanib, Aztekalarmi, Mayalarmi, Meksikadan toki Panamagacha bo'lgan davlatlar, u yerda Gonduras bor, Nikaragua bor. Shundaymi? Mayli, qabul qilamiz javobingizni. Chichen Itza javobi to'g'ri javobga o'tamiz. Qadimgi mayalar davlatining poytaxti haqiqatan ham Chichen Itza shahri. Bu degani 8 ball. Ofarin. Mana nihoyat Masharipovga yetib keldik.
7-chi raqam. 7-chi raqam. 7-chi raqamda shunday savol bor ekan. Bilasiz, qadimgi Hindistonda, Hindiston tarixida deylik, juda qadimgi Hindistonda demaylik, chunki bu kabi an'analar bugungi zamonaviy Hindistonda ham qaysidir ma'noda saqlanib qolgan. Har bir tabaqa maxsus rangdagi kiyim kiyishgan. Shundaymi? Bilasiz buni. Vayshilar tabaqasi vakillari qanday rangdagi kiyim kiygan? Vayshilar. To'g'ridan to'g'ri javob berasizmi? Variant olasiz. Variant olasiz. Variantlar bor, diqqat qiling. A variant oq, B variant qora, C variant qizil, D variant sariq. Oq, qora, qizil, sariq. Vayshilar tabaqasi. Oq. Oq. A variant. Oq. Oqlik, poklik ramzi. Balki shuning uchundir. Javobni o'zgartirmaysizmi? Hammasi joyida, shuni qabul qilamiz. Menimcha taxmin qilyapsiz. Qora emas, fikringizcha. Qizil emas. Nega? Chunki qizilni jangchilar kiyishgan. Sariqdan ham voz kechasiz. Sariq chandallarniki, hazar qilinadiganlarniki. Qaysi rang? Sariq. Sariq. Hazar qilinadiganlarniki. Vayshilar tabaqasi esa oq kiygan fikringizcha. Aniq javob esa siz voz kechgan variantlardan biri. Ya'ni sariq edi. Vayshilar sariq rangli kiyim kiyib yurishgan. Vaziyat o'zgardi. Mana bittadan savolga javob berdingiz. Ikkita oldinda ketayotgan bilimdonimiz xato qildilar, Zafarbek ham xato qildilar va ikki bilimdonimiz esa 8 balldan olishdi. Lekin bu hali hammasi tugadi degan emas, qizig'i endi boshlanadi, chunki yana bittadan savolga javob berishingiz kerak. Diqqat qiling, men qaysi savollarga javob berilmaganligini, ya'ni o'ynalmagan savollarni eslatib o'taman. 2-chi, 3-chi, 4-chi, 9-chi va 8-chi savollar o'ynalmabdi. Yana boshdan boshlaymiz. Va Javohir Yoqubovga yuzlanamiz. Javohir, boyagi xatodan xulosa chiqarasiz va javob berasiz. Raqam tanlang. 2-chi raqam. 2-chi raqamdagi savol. Diqqat qiling. Blue G, Shodiyona, Axloqiy kabi bir qator kuylarni ijod qilgan hukmdor kim? Ozgina izoh berib o'taman. Bizning tariximizda hukmdorlar badiiy ijod bilan shug'ullanishgan, ilm bilan shug'ullanishgan va albatta musiqa bilan ham shug'ullanishgan va ular o'zlari yangi kuylar ham yaratishgan. Masalan, Zahiriddin Muhammad Bobur yangi turdagi xat yaratganligini bilamiz, yozuv turini yaratganligini. Xatti Boburiy yaratgan. Ya'ni ular deyarli barcha sohalarda, ilmning deyarli barcha sohalarda, san'atning barcha sohalarida deyarli faoliyat ko'rsatishgan deya olamiz. Hech bo'lmaganda qiziqishgan shunga. Hech bo'lmaganda o'sha ilm ma'rifatga homiylik qilishgan tariximizdagi hukmdorlar. Hukmdorlarning qaysi biri? Aynan men aytgan kuylarni, ya'ni Blue G, Shodiyona, Axloqiy degan kuylarni yaratgan. Javobingiz bormi? Variant olmoqchisiz. Variant olmoqchisiz. Variantlar bor bizda. A variant Zahiriddin Muhammad Bobur. B variant Mirzo Ulug'bek. C variant Muhammad Rahimxon 1. D variant Abulg'ozi Bahodirxon. Qabul qilmay turaman. Sizga hozir 1 qaysi variant kelyapti? Mirzo Ulug'bek. Javob? Mirzo Ulug'bek. Mirzo Ulug'bek, ya'ni B variant. Shundaymi? Qabul qildik. Aniq javobga o'tamiz. Blue G, Shodiyona, Axloqiy kabi bir qator kuylarni ijod qilgan hukmdor, buyuk astronom, olim, matematik, Mavarounnahr taxtini 40 yil boshqargan hukmdor Muhammad Tarag'ay Mirzo Ulug'bek hisoblanadi. Javob juda ham to'g'ri. Va 8 ball berib turamiz. Hozircha sizga ana endi Kumush Bibidan eshitamiz. Qaysi raqam? 4-chi raqam. 4-chi raqamdagi savol. Miloddan avvalgi 522-yilda Frada boshchiligidagi qo'zg'olonni bostirgan
Baktriyaning satrapi kim edi? Satrap kimligini bilasizmi? Viloyat hukmdori. Baktriya satrapi Frada qo'zg'olonini bostiradi. Miloddan avvalgi 522-yilda. Miloddan avvalgi 6-asrning so'nggi choragida. O'sha satrapni bilasizmi? Variant olasiz. Variant bor bizda. Diqqat qiling. A variant Dodarshish. B variant Bantak. C variant Bes. D variant Farna. Shu Dodarshish. A variantdagi Dodarshish sizning fikringizcha. Javobni qabul qilamiz va ushbu javob sizga 8 ball olib keldi. Haqiqatan ham Dodarshish edi. Miloddan avvalgi 522-yilda bo'lgan o'sha Frada qo'zg'olonini bostirgan Baktriyaning satrapi. Qani yigitlar, davom etamiz. Dilshodbek Lapasov, navbat sizga yetib keldi. Boyagi natijani takrorlasangiz, yana birinchi o'ringa chiqib olasiz. Xo'sh, 3-raqam. 3-raqam. 3-raqamda mana shunday savol bor ekan. 19-asr oxirida Puna shahrida mustaqil o'rta maktab tashkil qilgan tarixiy shaxs kim? Puna shahrida mustaqil o'rta maktab tashkil qilgan 19-asrning oxiri. Variantlar bor bizda. A variant Mahatma Gandhi, B variant Jawaharlal Nehru, C variant Bal Gangadhara Tilak, D variant Daferin. 19-asr oxirida deyilyapti-ku, shundan kelib chiqsangiz bo'ladi. C variant Tilak. Tilak, ya'ni Bal Gangadhara Tilak. Qabul qilamiz. Mahatma Gandhi u emas, chunki u bilasiz 20-asrda boshlaridan faoliyatini boshlagan Hindiston mustaqilligi uchun kurashgan eng asosiy yuzlardan biri hisoblanadi. Jawaharlal Nehru esa u nisbatan keyinroq. Daferin haqida umuman bu variant chiqib ketadi deb hisoblasak, bitta javob qolyapti. Bu ham to'g'ri javob. Ya'ni Bal Gangadhara Tilak. 19-asr oxirida Puna shahrida mustaqil o'rta maktab tashkil qilgan. Yana 8 balni qo'lga kirita oldingiz. Xurshid Rustamov 9-raqamni tanlayman. 9-raqamni tanlaysiz. 9-raqamda mana shunday savol bor. Qo'qondagi Norbotabiy madrasasi xalq orasida qanday nom bilan mashhur bo'lgan? O'zim javob bermoqchiman, variant olmaysiz. Variant olmaysiz. Vaqtdan foydalanmaysiz. Yo'q. Hech kimga qo'ng'iroq qilmaysiz. Yo'q. Bilimingizga ishonasiz. Eshitamiz. Madrasa-i Mir madrasasi bilan mashhur bo'lgan. Qabul qildik, lekin men nega birdaniga qabul qildim? Chunki birorta imkoniyatdan foydalanmayapsiz-da. Bu degani bilimimga ishonaman, javobim to'g'ri degan. Xato qilsangiz-chi? Menimcha to'g'ri bo'lsa kerak. Xo'p, sizningcha to'g'ri bo'lishi mumkin, bizningcha-chi? Hozir ko'ramiz. Qo'qondagi Norbotabiy madrasasi xalq orasida qanday nom bilan mashhur bo'lgan? Aslida biylar, beklar, kinchalik xonlar deb atalgan hukmdorlar. Va hukmdorlarni Buxoroda rasman, Qo'qonda esa norasmiy tarzda Amir deb ham atashganda. Amir so'zining qisqartmasi esa Mir bo'ladi. Norbotabiy madrasasi xalq orasida Madrasa-i Mir nomi bilan shohrat topgan. Olqishlab qo'yamiz. Chunki bizda birinchi marta to'g'ridan to'g'ri javob bo'ldi va u to'g'ri javob bo'ldi. Mana bo'lar kerak. Bizda bitta o'ynalmagan savol qoldi, 8-raqamdagi savol. Zafarbek Masharipov Mo'g'ullar davlatida dehqonlardan olinadigan soliq qanday nomlangan? Variant olaman. Variant olasiz? Mayli, variantlar qanday ko'rinishga ega? A variant Kopchur, B variant Kalon, C variant Shulen, D variant Targ'u. Kalon. Kalon. B variantdagi Kalon. Qabul qilamiz va aniq javobga o'tamiz. Mo'g'ullar davlatida dehqonlardan olinadigan soliq haqiqatan ham kalon deb atalgan. Va bu javob sizga 8 ball olib keldi. Mana muhtaram bilimdonlar, 2-raunddagi barcha
savollarni o'ynab bo'ldik. Kimdir 10 ball oldi javob uchun, kimdir 8 ball, kimdir esa umuman ball ola olmadi qaysidir savolda. Shuning uchun birinchi raunddagi natijalar tamoman o'zgarib ketdi. Birinchi raundda sizga aytgandim, bu hali aldamchi. İkinci round ko'p narsani hal qiladi deb, lekin hal qiluvchi round hali oldinda. Ungacha esa men kim qancha ball to'plaganligini e'lon qilib o'taman. Diqqat qiling. Birinchi o'rinda Xurshid Rustamov boryaptilar. Ularning o'sha ikkinchi raunddagi bergan to'g'ridan-to'g'ri javoblari anchagina ball olib keldi va 34 ballga egalar Xurshid hozir. Ikkinchi o'rinda Dilshodbek Lapasov boryaptilar. Ular 32 ball to'plaganlar. Birinchi va ikkinchi o'rindagi ishtirokchilarimiz bittadan savolga javob bera olishmadi va ular mos ravishda 3-chi va 4-chi o'ringa tushib ketishdi. Javohir Yoqubov 26 ball, 3-chi o'rin. Kumushbibi Karimova 26 ball, 4-chi o'rin. Zafarbek Masharipov esa 22 ball bilan so'nggi o'rinda boryaptilar. O'rinlar taqsimotiga agar qaraydigan bo'lsak, ballarga e'tibor beradigan bo'lsak, bilasizmi? Zafarbek Masharipovda g'olib bo'lish uchun imkoniyat yo'q. Lekin 2-chi o'rinni kamida 3-chi o'rinni olish uchun imkoniyat bor. Qolgan barchada g'oliblik uchun imkoniyat bor. Nega? Chunki 3-chi raundda maksimal ball 10 ball hisoblanadi. 26 balli bilimdonlarimiz Xurshid Rustamov agar adashsalar, bundan oldinga o'tib ketishlari mumkin. Buni barchasini esa 3-chi raundda bilib olamiz. Demak, sizni 3-chi raundga taklif etaman. Qadrli teletomoshabinlar, Evrika Intellektual Show'sida 3-chi raund. Qadrli teletomoshabinlar, Evrika Intellektual Show'sining bugungi sonida Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti talabalari ishtirok etishyapti. 3-chi raundga yetib keldik va 2-chi raunddan keyingi vaziyatni boya aytib o'tgandim. 3-chi raundda barchasi o'zgarib ketishi mumkin, hammasi o'zingizga bog'liq. Qoidalarni tanishtirib o'taman. Buning uchun diqqatingizni monitorga yana bir bor qaratishingiz kerak bo'ladi. 5 ta katakcha ko'rib turibsiz. Har bir katakcha ortida qandaydir surat bor. Hurmatli bilimdonlar, diqqat qiling, biz suratga izoh beramiz. Ya'ni men sizga izoh, ma'lumotlar o'qib beraman. Siz suratdagi tarixiy shaxs yoki me'moriy obidani topishingiz kerak. Agarda birinchi ma'lumotdan keyin topsangiz 10 ball, ikkinchi ma'lumotdan keyin 8 ball, uchinchi ma'lumotdan keyin esa 6 ball. 4-chi ma'lumotdan keyin 4 ball. 5-chi ma'lumotda topsangiz bor yo'g'i 2 ball beriladi. Shunday holatlar ham bo'ladiki, 5 ta ma'lumot o'qib berganimizda ham topa olmaganlar bo'ladi. Unda ball bera olmaymiz. Shuning uchun diqqatliroq bo'ling va 2-chi raunddan keyin 1-chi o'rinda borayotgan Xurshid Rustamovga yuzlanaman. Xurshid, 1-chi o'rinni mustahkamlash uchun muddatdan avval g'olib bo'lish imkoniyati ham bor sizda. Marhamat, raqamlardan birini tanlang. 4-chi raqam tanlang. 4-chi raqamli katakcha. 4-chi katakchamiz mana monitor bo'ylab kattalashdi, lekin hali uning ortini o'girmay turamiz. Ortida surat bor. Men 4-chi raqamdagi suratga izoh beraman. Aniqrog'i, suratdagi tarixiy me'moriy inshootga izoh beraman. Ushbu inshoot Shahrisabz shahrida joylashgan bo'lib, 15-chi asrda barpo etilgan. E'tibor bering, Shahrisabzda 15-chi asrda barpo etilgan obidalar soni u darajada ko'p emas. Aslini olib qarasak, bir sanoqli barmoq bilan sanoqlilarni aytishimiz mumkin. Bugungi kunda o'sha Shahrisabzning tarixiy muzey qo'riqxona tarkibiga kiradi bu inshoot, juda ham mashhur inshoot. Bu Amir Temurga qarashli Oqtepa saroyi bo'lsa. Oq saroy, ko'k gumbaz, Dorut tilovat, Dorut saodat, Dorut tilovat va Dorut saodatning ichidagi maqbaralar u boshqa turdagi inshootlar endi ko'pda, endi 10 dan ko'p. Siz faqat birdaniga Oq saroy deyapsiz. Bo'lmasa ikkinchi ma'lumotni bering. Ikkinchi ma'lumotni eshiting. Ushbu inshoot Amir Temurning otasi Amir Tarag'ayning piri qabri ustida barpo etilgan. 3-chi ma'lumotga yetib kelamiz endi. Iloji yo'q, 3-chi ma'lumotni o'qimasak siz javob topa olmayapsiz. 3-chi ma'lumot Amir Temurga Temur degan ismni
Mana shu maqbarada dafn etilgan shaxs qo'ygan. Endi ham topolmasangiz, Amir Temurni Temur deb kim ataganligini bilamizmi? Masala shunda. Said Baraka bo'lsa. Said Baraka. Said Baraka bo'lsa kerak, ishonchsiz aytayapsiz-da. Ishonchsiz aytayapsiz, ishonchsiz. Iloji yo'q, javob ola olmayapmiz. 4-chi ma'lumotni o'qiyman. Ushbu inshoot Amir Temur davrida shakllangan yangi me'moriy uslubning ilk namunasi hisoblanadi. Biz inshoot haqida gaplashyapmiz. Inshootning nomi Amir Temurning otasining piri ustiga qabr ustiga qurilgan deyapmiz. Uning ustiga Amir Temurga Temur degan nom bergan deyapmiz. Xo'sh, Oqsaroy. Oqsaroy. Oqsaroyda qabr borligini men bilmayman. Shaxsan Shahrisabzga adashmasam bir 10-20 marotaba biz borganmiz. Lekin Shahrisabzda Oqsaroy variantda qolasizmi? Boshqa yo'q. Ko'p gumbaz emas, boshqa emas. Lekin qarang, siz 4-chi savoldan keyin yana Oqsaroy deyapsiz, chunki 4 ta ma'lumot eshitdingiz, baribir. Javobingiz to'g'ri bo'lsa, 4 ball beramiz. Aks holda yo'q. Oqsaroy haqida tasavvuringiz bo'lsa agar, Oqsaroy o'z vaqtida juda yirik inshoot bo'lgan, lekin bugungi kunda uning ikkita o'sha peshtoqining ikkita ustuni qolgan xolos. Ortiqchasi yo'q. Bu Amir Temurga Temur ismini bergan pir qabri ustida bunyod etilgan bu inshoot ko'k gumbazning yonida ko'k gumbaz bilan birgalikda bir xil bir me'moriy ansamblni tashkil etadi. Bu me'moriy ansambl Darus Saodat majmuasi. Uning tarkibida esa mana biz suratni ochamiz va ko'ramiz. Uning tarkibida Shayx Shamsiddin Kulol maqbarasi bor edi. Nahotki yodingizga kelmadi shu. Amir Temurga Temur ismini qo'ygan dedik. Afsuski javob bo'lmadi. Sizga ball bera olmaymiz. Lekin hali ham birinchi o'rindasiz. Chunki qolganlar ham javob bera olmasligi mumkin. Davom etamiz. Dilshotbek Lapasov g'olib bo'lish imkoniyatidan foydalana olasizmi yoki yo'qmi? Qaysi raqam? 3-chi raqam. 3-chi raqam. 3-chi raqamda tarixiy shaxs surati bor ekan. Suratni ko'rishdan avval men bu tarixiy shaxsga izoh beraman, siz topishga harakat qiling. Ushbu shaxs sohasi bo'yicha dastlabki ilmlarni Pir Said Ahmad Tabriziydan olgan. Qaysi soha ekanligini aytmaymiz. O'zining sohasi bo'yicha dastlabki bilimlarni Pir Said Ahmad Tabriziydan olgan. Kim bo'lishi mumkin? Tabriziyning shogirdi. Sulton Ali Mashhadiy deb o'ylayapman. Sulton Ali Mashhadiy kim bo'lgan u? Qanaqa soha? Hattot. Hattot bo'lgan. Yaxshi. 10 balli javob bo'ladi, to'g'ri bo'lsa. Qabul qilamizmi yoki ikkinchi ma'lumotni ham eshitasizmi? Ikkinchi ma'lumotni ham eshitmoqchiman. Ikkinchi ma'lumotni ham eshiting, marhamat. 1487-yilda Sulton Husayn Boyqaro farmoni bilan saltanat kutubxonasiga rahbar etib tayinlanadi. Kutubxonaga rahbar. Demak, bu Navoiyning zamondoshi, Husayn Boyqaroning zamondoshi. Menimcha unchalik murakkab emas. Topsangiz bo'ladi. 3-chi ma'lumotni eshitsak, balki ko'proq yana sizga yangilik bo'lar, nimadir o'zingiz uchun olasiz. Mayli, 3-chi variant. 3-chi ma'lumotni eshiting. 1997-yilda UNESCO homiyligida ushbu shaxs tavalludining 545 yilligi nishonlangan. 545 yilligi nishonlangan. Ya'ni u 1455-yilda tavallud topgan. Kamoliddin Behzod. Nahotki. Shu javobda qolasizmi? Ha. Nega? 1455, 1536-yillarda yashab o'tgan Kamoliddin. Kamoliddin Behzoddan boshqa hech kim tug'ilmaganmi Hirotda 1455-yilda? Mayli, qabul qildik sizning javobingizni. Endi to'g'ri bo'lsa 6 ball. Men hozir ikkita qo'shimcha ma'lumotni aytaman bu inson haqida. Alisher Navoiy portretini chizgan
Mahmud Muzahid bu insonning shogirdi hisoblanadi va u ikkinchi moni, ya'ni moni soniy degan nomga sazovor bo'lgan. Suratni ochib ko'ramiz va 15-16 asrlar miniatyura san'atini gullab yashnatgan ijodkor Kamoliddin Behzod edi. 6 ball. Afarin. Biz esa keyingi ishtirokchimiz, ya'ni Javohir Yoqubovga yuzlanamiz. Javohir, qaysi raqam? 2-chi raqam. 2-chi raqam. 2-chi raqamda tarixiy shaxs haqida gap ketyapti. Diqqat qiling. Ushbu shaxs Buxoro amirligining Soktare qishlog'ida tug'ilgan. Soktare qishlog'ida tug'ilgan. Keyingi ma'lumot. Keyingi ma'lumot. Ahmad Donish va Ozarbayjon yozuvchisi Xo'ja Marog'iyning hamda jadid ma'rifatparvarlarning asarlari uning dunyoqarashiga sezilarli ta'sir ko'rsatgan. Javobim Fitrat. Fitrat Buxoroda tug'ilganligi to'g'ri, lekin Soktare qishlog'ida tug'ilganmi? Menimcha aniqlashtirib olish uchun yana bitta ma'lumot eshitishingiz kerak. Ushbu tarixiy shaxs Tojikiston Fanlar Akademiyasining birinchi prezidenti hisoblanadi. 1943 yilda tashkil etilgan O'zbekiston Fanlar Akademiyasining birinchi prezidenti akademik Toshmuhammad Qori Niyoziy. Uning zamondoshi bo'lgan yana bir inson Tojikiston Fanlar Akademiyasi prezidenti bo'lgan. Xo'sh, kim edi u? Keyingi ma'lumot. Keyingi ma'lumot. Juda ko'p nasriy asarlar muallifi bo'lgan ushbu olim, tarixchi va asosiy faoliyati badiiy asarlar yozish bo'lgan, yozuvchi bo'lgan. Hamda u 1878-1954 yillarda yashagan. Kim bo'lishi mumkin? Hozir 4-chi ma'lumotni o'qiyapmiz. Demak, to'g'ri javob bo'lsa 4 ball beramiz. Javobim Sadriddin Ayni. Qabul qildik. Qabul qildik. U suratni ochamiz. Behbudiyning o'limiga bag'ishlab marsiya yozgan bu Sadriddin Ayni edi. O'ylab, afarin, to'g'ri javob berdingiz, lekin 4 balli bo'lsa ham ajoyib javob bo'ldi. Kumush bibi, 3-chi o'rin uchun imkoniyat bor sizda. Xo'sh, 1-chi va 5-chi raqamlar qoldi. 1-chi raqamda. 1-chi raqam, diqqat qiling, 1-chi raqamda shunchalik mashhur insonki, 1-chi ma'lumotni ham topsa bo'ladi. Diqqat, 1-chi ma'lumotni o'qiyman. 1-chi ma'lumot, ushbu shaxs o'zining egallagan sohasidan tashqari gidromexanika, fizikaviy, geografiya, matematika, kimyo va boshqa sohalarni ham chuqur o'rganib, ilmiy tadqiqotlar olib borgan. Demak, qomusiy olim ham bo'lgan. Asosiy sohasi boshqa bo'lsa-da. Kimdir keldimi? Yo'g'a? Unda 2-chi ma'lumot. Ushbu tarixiy shaxs chap va o'ng qo'llarini ishlatishda teng foydalangan, ya'ni chap o'ng qo'lida qanaqa yozsa, chap qo'lida xuddi shunday yoza olgan. Tushundingizmi? Aynan uning qo'llari asosiy sohasida eng asosiy quroli bo'lgan. 3-chi ma'lumotni o'qiyman. Diqqat qiling. U birinchilardan bo'lib o'zi uchar qurilmalar loyihasi va dastlabki avtomobil dizaynini yaratgan. Leonardo da Vinci. Da Vinci. Leonardo da Vinci. Qolgan ma'lumotlarni o'qiymiz. Usmonli turklar sultoni Boyazid 2 uchun 240 metrlik ko'prikni loyihalashtirgan. U yaratgan asarlar ichida eng mashhuri Gioconda. Ikkinchi nomi Mona Lisa asari hisoblanadi. Biz suratda Leonardo da Vinci'ni ko'rib turibmiz. 3-chi ma'lumotdan keyin, demak, bu 6 ballik javob bo'ldi. Keyingi ishtirokchimiz Zafarbek Masharipov 5-chi imkoniyatdan foydalana oladilar. Zafarbek, bilasizmi, shunchalik omadingiz keldi. Siz xorazmliksiz, ha? Qayerdan? Xivadan.
Xivadan. Yashang. Xivani Ichanqalaga borganmisiz? Borganman. Yashang. Ichanqalarni ichida joylashgan bir inshoot haqida gap ketadi hozir. Peshonangiz shunaqa tushib qopti endi. Ushbu inshootning balandligi 51 metr bo'lib, uning qurilishida 500,000 ta g'isht ishlatilgan. Islom Xo'ja minorasi boshqa qaysi bo'lishi mumkin? Inshootga mahalliy aholi quyidagicha ta'rif bergan. Inshootda 4 fasl va 12 oyning bezagi bor. Inshootning tepasi bejirim karniz va qubbali fonus bilan tugallangan. Suratni ochib ko'rishimiz mumkin. Inshootni mana shu minora, inshootni qurdirgan shaxs Xiva xonlaridan birining qaynotasi bo'lib, ma'lum vaqt mamlakatning vaziri ham bo'lgan. Inshoot 1908-1910 yillarda barpo etilgan. 115 yil avval qurilgan inshoot Islom Xo'ja minorasi bugungi kunda Xivaning o'sha Ichanqal'a qismida, osmon ostidagi muzey deyiladi. Ichanqal'a qismida eng demak katta inshoot hisoblanadi. Nima ham derdik? Mana bizda o'yin yakunlandi va nihoyat yakuniy natijalarga navbat yetib keldi. Birinchi raunddagi natijalar tamoman o'zgarib ketadi degandim. Yakunda mana shunday natijalar qayd etilmoqda. Diqqat qiling. Demak, qo'limizda yakuniy natijalar bor va bizni kuzatayotgan muxlislarimiz orasida ham albatta bilimdonlar orasidan kim g'olib bo'lganligini bilishni istaganlar topiladi. Unda diqqat qiling. Birinchi o'rin 38 ball to'plagan Dilshodbek Lapasovga nasib etdi. Tabriklaymiz Dilshodbek, afarin. Ikkinchi o'rin esa 34 ball to'plagan Xurshid Rustamov band ettilar. Uchinchi o'rin tartib raqam bo'yicha ham 3-chi Kumush Bibi Karimova. 3-chi o'rin, demak, bularda 32 ball mavjud. Kamida 3-chi o'rin uchun harakat qilib ko'rishingiz mumkin degandim Zafarbekka. Ular oxirida 10 ballli natijani ko'rsatib, 32 ball bilan 4-chi natijani qayd ettilar. 1-chi raunddan keyin 1-chi o'rinda borayotgan Javohir Yoqubov esa 5-chi o'ringa tushib ketdilar 30 ball. Aslini olganda bu mag'lubiyat emas, chunki Javohir siz boshqalarning sizdan o'zib ketishiga rag'bat bera oldingiz, motivatsiya bera oldingiz va o'zingiz so'nggi o'rinda qolyapsiz. Ba'zi bir sonlarda 30 ball to'plaganlar bizda g'olib bo'ladi. Demak, bemalol ayta olamizki, mana bu jamoaning bilimi, salohiyati ancha yuqori. Va o'sha Javohirning bitta savolda qilgan xatosi hozir qimmatga tushyapti. Aslida barchangiz g'olibsiz. Eng asosiy g'alaba esa mana bu studiyadan olib ketadigan xulosalaringiz bilan bog'liq bo'ladi. Mana shu yerda o'yinni yakunlaymiz, ammo ko'rsatuvimizni emas, ko'rsatuvimizni yakunlashdan avval har biringizdan dil so'zlaringizni eshitamiz. Marhamat, ekran orqali sizni tomosha qilib turgan, bugun sizga muxlislik qilganlarga qanday tilaklaringiz bor, salomlaringiz bor? Keling, bir boshdan boshlaymiz. Unda Xurshid Rustamov, marhamat. Avvalambor shu kungacha va shu muvaffaqiyatlargacha yetib kelganimga sababchi bo'lgan ota-onamga rahmat aytmoqchiman, salom yo'llamoqchiman. Undan keyingi o'rinda ustozim Mirmuhsin ustozga salom yo'llamoqchiman. Shu kungacha katta yutuqlarga erishishimga va olimpiadalarga qatnashishimga, universitetga kirishimga katta hissa qo'shgan ustozimga rahmat aytmoqchiman. Keyingi navbatda kursdoshlarimga, universitetda birga o'qib yurgan kursdoshlarimga salom aytmoqchiman. Albatta, bugun sizni qo'llab-quvvatlaganlar orasida oila a'zolaringiz, do'stlaringiz, ustozlaringiz bor, ularga salomlaringiz yetib bordi deb umid qilamiz. G'olibimizga yuzlanamiz endi. Dilshodbek Lapasov. Dilshodbek, g'olib bo'lishni kutganmidingiz yoki harakat qilib ko'raman deb kelganmidingiz? Kutgandim, to'g'ri kutgandingiz. Yashang. Mana shunday ishonch bilan o'ynash kerak. Ishonch bilan sinovlardan o'tish kerak. Yana bir bor g'alaba muborak bo'lsin. Rahmat. Marhamat. Avvalambor mana shu darajaga yetishimga ham jismonan, ham moddiy, ham ma'naviy jihatdan qo'llab-quvvatlab, doim menga ishonib turgan ota-onamga katta rahmat aytmoqchiman va albatta ustozlarimga ham va men o'ylayman, ustozlarim bergan bilimi tufayli ham shu kabi ko'rsatuvlarda yetakchi o'rinlarni egallayapman. Va albatta kursdoshlarimga ham salom yo'llamoqchiman. Bu loyihani ijodkorlariga va
tashkilotchilariga ham o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Sizga ham rahmat aytamiz ishtirok uchun va endi 3-chi ishtirokchimiz tartib raqam bo'yicha ham o'rinlari bo'yicha ham Kumush Bibi Karimova kimlarga salom yo'llaydilar? Marhamat. Birinchi o'rinda shu darajaga yetishimga sababchi bo'lgan ona jonim va uydagilarimga salom yo'llamoqchiman va tarix o'qituvchim, shu universitetga kirishimga asosiy sababchi bo'lgan o'qituvchim Obid ustozga ham alohida salom aytaman hamda o'zim bilan o'qiydigan hamma kursdoshlarimga salom yo'llayman. Katta rahmat aytamiz sizga ham. Javohir Yoqubov, navbat sizga. Avvalambor meni shu darajaga kelgunimga qadar qo'llab-quvvatlab borayotgan ota-onam va ustozlarim va meni tanigan barchaga salom yetkazib qolaman va shu jumladan kattadan katta rahmatlarimni ham aytib qolaman. Sizga ham rahmat aytamiz, ishtirok uchun minnatdorchilik bildiramiz. Zafarbek Masharipov. Eng avvalo shu kungacha yetib kelishimga sabab bo'lgan va har doim meni qo'llab-quvvatlagan ota-onamga rahmat aytaman va diplomatiya universitetiga kirishimga sababchi bo'lgan o'zim ustozim Matakubov Maqsad Batirovichga salomlar aytaman. Va meni tanigan, bilgan do'stlarim, kursdoshlarimga salom yo'llayman. Katta rahmat. Ko'rsatuv ijodkorlariga ham rahmat, omadlar tilayman. Sizga ham omad tilaymiz, salomat bo'ling. Aziz bilimdonlar, barchangizga biz ishtirok uchun minnatdorchilik bildiramiz. Siz katta hayotning bo'sag'asida katta bir ilmiy dargohda tahsil olishni boshladingiz. Bu hali barchasining boshlanishi. O'qish kerak, o'rganish kerak, takrorlash kerak va albatta bilimlarni sinovdan o'tkazishdan hech qachon qo'rqmaslik kerak. Yana bir bor ishtirok uchun rahmat, salomat bo'ling. Mana muhtaram yurtdoshlar, aziz teletomoshabinlar, Evrika Intellektual Show'sining yana bir soni o'z poyoniga yetib bormoqda. Albatta, agarda siz ham o'z bilimlaringizni Evrika Intellektual Show'si maydonida sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, marhamat, bizga murojaat qiling. Murojaat uchun manzillar ekranlaringizda. Hozircha esa xayrlashamiz. O'zbekiston tarixi telekanalini ijtimoiy tarmoqlar orqali ham kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.